Müslüman bu tuğuldik mi? Demek İslam dinimizini çukur organişimiz bu bizge farz. İslam dinimizin barcha kanun koydalarını bu şeriat deyiladi. İslam bankları degen fakatgina Müslümanlar uchun emas. İslam bankları bütün milletke, bütün her qanday din vakiliga hizmet ko'rsatuvchi bank. Biz xo'p ta'lim sohasini tanlaganmiz, nimaga? Shu ummatga xizmat uchun. Yahudiylarga emas, xristianlarga emas. Aynan musulmonlar uchun ta'lim berishni o'zimizga maqsad qilib qo'ygandik. Pulga mahsulot sifatida munosabatda bo'lish va uni shu asosda tasarruf qilish taqiqlanadi. Talash, kim to'laydi 1000 dollarni? Agar Anvar vakil bo'lsa Anvar to'laydi. Ayb qobilda. Qobilda bo'lsa hammasini qobil to'laydi. Qiladigan biznesimiz islomiy bo'lishi shart.